Xo'p, ko'pchilik so'ragan do'stlarimiz uchun 16 Pro Max'ni holatlari, orqa tomon korpuslari o'ta go'zal, lekin narxi 16 Prodan ham arzon narxga berib yuboramiz. Chunki sababi bor. Sababi hozir mana ko'rib turganingizdek topolmaysiz. Mana shu yerda ozgina darz ketgan joy bor oynasini. Buni almashtiraman desangiz, ozgina pulga almashtiriladi, lekin almashtirmasdan shu holatda ishlatish ham shaxsan o'zim ishlatganman bu telefonni. Narxini 770 dollarga qilib beramiz. Qiziq bo'lsa, tez aloqaga chiqinglar, do'stlar. Bunaqa telefonimizni qo'yishimiz bilan shunday baraka bo'ladi. Shoshilib qoling. O'zingizni telefoningiz bo'lsa ham trade-in xizmatimizdan foydalansangiz, bozorni balandiga olib borib 770 dollarga 16 Proni ham bermayotgan pulga inshaalloh beramiz. Ёмкость 92, xotirasi 256 talik, O'zbekiston hududida ishlash uchun UZIMEIlkalardan o'tkazib qo'yilgan, hamma yog'i inshaalloh родной.